Assalomu alaykum hurmatli uchtepaliklar. Uchtepada yuzlab yangi korxonalar o'z faoliyatini boshlayapti va albatta xalqimizga xizmat qilib, ularni og'irini yengil qilib, mana shu loyihalar bugungi kunda hayotga tatbiq etilayotganligini bir namunasi sifatida biz Uchtepa tumanidagi Intertrans servis korxonasiga tashrif buyurdik. Bu korxona asosan avtomobillarga texnik ko'rikdan o'tkazar ekan. Albatta Uchtepada aynan mana shunday loyihani amalga oshirilayotgani to'g'risi o'zim ham bir soat oldin xabardor bo'ldim va xursand bo'ldimki, bugungi kunda Uchtepada ham mana shunday katta loyihalar amalga oshirilayotgan. Yonimda Uchtepa tuman hokimligi investitsiya va tashqi savdo bo'limi yetakchi mutaxassisi Abduvali Burxonov turibdi. Abduvali, qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, bugun bunday loyihalar soni nechta? Ularni qiymati qanaqa? Mana shular haqida qisqa ma'lumot bersangiz. Hozirgi kunda bizda Uchtepa tumanida investitsiya loyihalari 100dan ortiq amalga oshirilyapti. Aniqroq aytadigan bo'lsak, hukumat komissiyasi dasturlari doirasida 87ta, davlat dasturi doirasida 10ta va biz bundan tashqari o'zimizda qo'shimcha loyihalarni ham kiritishga harakat qilamiz. Va bu ko'rib turganingiz Intertrans servis korxonasi avtomobillarni texnik ko'rikdan o'tkazishga xizmat qiladi va bu korxona qurilishi uchun yaqin 1 million dollarga yaqin investitsiya kiritilgan. Bu investitsiya bank krediti va shu korxona rahbarining o'z mablag'lari asosida yaratilgan. Bu nafaqat bizga yangi ish o'rinlari yaratadi, shu 10dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Bundan tashqari shu Uchtepa tuman aholisi uchun ancha qulaylik yaratadi. Ana shu loyihani amalga oshirishda Abdurahmon aka boshqosh bo'lganlar. Abdurahmon aka, xormang. Avvalambor sizga minnatdorchilik bildiramiz. Qaysi ma'noda? Shu insonlarni, ayniqsa bizga o'xshagan haydovchilarni og'irini yengil qilganingiz uchun. Eng muhimi, qancha ish o'rinlari yaratdingiz? Bu loyihani umumiy qiymati qancha? Shahrimizdagi ko'p tumanlarda shunaqangi texnik ko'riklar ochilayotganini ko'rib, shu loyihaga biz ham harakat qildik. Texnik ko'rik asbob-uskuna anjomlarini olish uchun Rossiya Federatsiyasi bilan ham gaplashib, ular bilan shartnoma tuzib, olib kelish shart-sharoitlari bo'lganligi sababli biz ham Intertrans korxonamiz territoriyasida shunday bo'sh joy borligini mo'ljalga olib, shu yerda texnik ko'rik qurdik. Qulayliklardan birinchisi shu texnik ko'rik shaxobchasiga kirish joyida katta bir maydon tashkil qildik. Bemalol, mana shunday maydon. To'xtash joylarida ko'rishsin. Bir-biriga xalaqit qilmaydigan holatda hamda ikkita liniya texnik ko'rik ochdik. Ikkita liniya texnik ko'rik ochdik. Xalqimizga o'ta hali tirbandlik bo'lmasligi uchun ikkita liniya qildikki, bir yoqda bu liniyada, ikkinchi liniyada tez-tez aholiga tez-tez xizmat ko'rsatib, shu aholi bizdan rozi bo'lib chiqib ketishi, tez-tez o'tyapti degani uchun shu yerga bizga odamlar kelsin deb shunaqangi sharoitlar qildik. Mana hozir texnik ko'rikdan o'tdi bu mashina. Qancha bo'ldi kelganingiz? Men hozir ko'zim tushdi, adashmasam 5 daqiqa bo'ldi. 5 yil oldingi holat bilan bugungi holatni solishtira olasizmi misol uchun? Yo, katta farqi bor. Osmon bilan yer farqi bor. Baribir tez bo'lsa, pulingizni to'lasangiz, hamma narsa sizga professional darajada xizmat ko'rsatilsa, men o'ylaymanki, bizni xalqimiz ham bunga munosibda, to'g'rimi? Tadbirkorlarimiz bu narsani bizga yaratib berishsa, biz albatta bundan xursand bo'lamiz. Biz sizga omad tilaymiz. Texnik ko'rikka kerakli bo'lgan hamma narsalarni kompyuterga kiritib, bu kompyuterimiz hozir Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi bilan onlayn ravishda ulangan. Mashina shu texnik ko'rikdan o'tganligi haqidagi danniylarni kiritganimizda barcha GAI xodimlari ham xabardor bo'lishadi. Hozir haydovchi kelib, texnik pasporti bilan mutaxassisga beradi. Ikkalovlisini orasida hech qanaqangi to'siq yo'q, oynalar ochiq. Ular onlayn orqali GAIga jo'natgandan keyin texnik pasportini olib chiqib bemalol ketaveradi. Endi savol, masalan, mumkin shunaqa mashina bo'lishi, avtomashina bo'lishi mumkinki, texnik nosoz. Bu yerda hech qanaqa tanish bilishchilik yoki qanaqadir bir biza u texnik nosoz bo'lsa, kamchiligini transport vositasini, kamchiligini haydovchiga tushuntiramiz. U borib o'sha avtoservisligi borib o'sha kamchiligini bartaraf qilib keladi. Mutaxassislarimiz bor, hammasini tushuntiradi va u haydovchi borib qaytanga mashinamni kamchiligi bor ekan deb xursand bo'lib borib tuzatib kelib, qayta texnikdan o'tib ketadi. Bugun
tadbirkorlar hakikaten zaman taleplerden kelip çıkıp o'zlarining faoliyatini yo'lga qo'yish yaptı. Bu nima uchun? Albatta xalq uchun, to'g'rimi? Endi faoliyatini boshlayotgan tadbirkorlarga nima deb maslahat bergan bo'lardingiz? Misol uchun, ko'pchilik boshlamoqchi, lekin ularda qanaqadir qo'rquv bor. Chunki biz azaldan bilamizki, tadbirkorlik bu tavakkalchilik degan gap, to'g'ri? To'g'ri. Shu bizga o'xshagan tadbirkorlar shunaqangi bir ish boshlashmoqchi bo'lsa, hiç korkmazsan, ikilenmezsen. Demek birinci nöbette korkudu yok kılıç gereği. Korkmazsan, ikilenmezsen, bemala hareket kılıçsa böyledi. Çünkü bu transport vasıtaları kemeymegen, kemeymiydi. Kupesi kupeydi ki, uçan için, bunların teknik kuruktan uçkazı için, yakışılıp şer şarayı tıksa, uçacağı haydi uçulu keli uğradı. Nişte işçi cayı yaratkensiz? 12'de çe. 12'de lekin kelajakda ular sonini ko'paytirmoqchi. Ha, mashinalar soni ko'paygandan keyin, qatnovlar ko'paygandan keyin o'zidan o'zi avtomatikki, xudo xolasi ish xodimlar yana 4-5 degi oshadi. Bu qurilishni amalga oshirishda hech qanday to'siqlarga uchramadik. Bankdan ham kredit olishlarga hech qanaqa to'siqlar bo'lgan yo'q. Hammasini o'sha o'rnatilgan tartibdagi foizlar orqali nima deydi shu kerakli anjomlarni olishimiz uchun shartnoma asosida pullarni o'tkazib berib turishdi. Va o'sha demak sekin-sekin bank kreditlarini ham yopishni boshladik. Kuch-quvvat sizga tilaymiz. Yana bir marta hurmatli uchtepaliklar, mana shunday korxona, ya'ni avtomobillarni texnik ko'rikdan o'tkazadigan korxona Uchtepada borligini ham siz ham xabardor bo'lganingiz, men o'ylaymanki, sizga foyda, chunki Uchtepada ham yetarli darajada haydovchilar bor. Marhamat, kelib mana shu korxonani xizmatdan foydalanishingiz mumkin. Bunday loyihalar yuqorida aytganimizdek Uchtepada bisyor va biz uni ketma-ketlikda bosqichma-bosqich tez-tez yoritib, sizni xabardor qilishga harakat qilamiz. Hozircha xayr salomat bo'linglar. Intertrans servis mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan demak aksiya o'tkazilmoqda. Mana shu korxonada texnik ko'rikdan avtomobilingizni o'tkazadigan bo'lsangiz, siz ham bevosita mana shu aksiya ishtirokchisiga aylanasiz va sizga omad agar kulib boqsa, siz ham kelajakda mana shu Nexia 3 avtomobilini Abdurahmon akaning qo'lidan olganda bizni ham chaqirishdi, esingizdan chiqarmang.